It had everything. Sandy beaches, cascading waterfalls, public access to loop-de-loops. And I never had to catch a school bus because I could run across the entire island in less than 2 seconds. Also, there was no school. I know, pretty sweet island, right? I was born with extraordinary powers and was told to keep them secret. And like any kid, I did the exact opposite. That's long play. Bolalik zo'r bo'lardi, sovuq suv ichsam onam urardi. Dod yig'lab qochardim, jahl qilsam hamma kulardi. Bolalik zo'r bo'lardi, qilsam yugurib otam kelardi. Bir erkalab o'pardi, qilganim shu on unutardim. Eslayman o'sha damlar, burchakka bekini devorga chizardim. O'yinchoqlarim faqat buzardim, yangi yilda kun bo'yi ancha bezardim. Eski bog'cha, opam uxlamoqchi, men esa qochmoqchiman, qizlar aytmoqchi. Lekin baribir qochardim, befoyda ushlash, hech kimga yoqmasdi albatta uxlash. Hamma yasardi, pistolet buxankadan, lekin machoq o'ynaganda qochardik bir chekkadan. O'ynardik don-don, zikki bitta chetkidan, varraklar yasadik, aygen paketlarni. Hayajonli xotiralar maktabda ilk kun, tayoqcha chizishni o'rgandim 3 kun. Ustozim kirganda aytardik jo'r bo'lib assalomu alaykum. Har kun tayyorgarlik alifbe bayrami, harfi tushganda she'r yodlagani, qizlar salonga ilk bor kirgani, onalar pul yig'ardi, video chaqirgani. Sinfdoshim edi birinchi sevgim, hozir ham qiziq yo'q kelar ko'rgim. O'sha onlarni kelar qaytargim, sog'indim bugun yoshligim. Futbol o'ynardik chiqib o'qishdan, darvoza bo'lardi yarim tag'ishdan. Charchab esladim bugun chiqib ishdan, o'ynarman ertaga bo'shab tashvishdan. Vaqt tez o'tarkan ulg'ay degancha, ko'rsatdi onamni oqargan sochi. Oqlayman otamni hamma ishonchi, ishladi bizlar uchun charchagancha. Hech biri sevmadi onam sevgancha, hech kim bera olmadi otam bergancha.